Homiladorlik bor desa, yo'q deb talashib tortishib, нарушение manda deb ketuvdilar. Ha, keyin bir oydan keyin keldingiz, a? Bir oydan keyin keldilar. Qarabsizki, biz homilamiz ichkarida turibdi, chiroyli bo'lib. Endi Xudo xohlasa, o'g'il kutyapmiz, a? O'g'il kutyapmiz biz ham. Ikkita qizchalari bor. O'zimizni почти сотрудница miz mana shu ishlaydilar. И плюс Allohimni подарка si sizga bulbulchalik. Mana bulbulchasi. Turishini qarang uni, shirinchaligini. Shuncha aytdimda, ko'rib qoldingiz deb. Kattagina bulbulchasi bor. Ух ты, reklamani qarang. Voy, asalim, tabriklayman. Tushundim o'zi. Ko'rinyapti, lekin точка ko'rdim deb. Ha. Mana qarang buni bulbulini. Katta bulbuli bor. Точка emas bu. Bahaybat bulbul bor. 2 hafta oldin tushirdim.